O'rtoqlar, mana Nexia bozoriga ham o'tdik. 2011 3900 dollarga Nexia 2miz mana hozir mana sotildi, уже akalar olib chiqib ketishyapti, o'rtoqlar mana. Уже do'stlar, mana sizlar uchun Nexia 1, Nexia 2larimizni chiroyli qilib обзор qilib ko'rsatib o'tamiz. Biz hozir Namangan Norin mashina bozoridamiz. Bugungi sanamiz 8 may, hafta kuniga, o'rtoqlar, payshanba, o'rtoqlar. Hozir chiroyli qilib Nexia 1, Nexia 2larni e'tiborli taqdim etib boraveramiz. Video yoqsa bittadan like bosib turinglar, o'rtoqlar, like bosib bizda mutlaqo tekin. Mabodo sizlarda ham, do'stlar, sotiladigan texnikalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishsa, onlayn reklama qilamiz. Assalomu alaykum. Bizni mashinalarni chiqarib bering. Bo'ldi. Наворот ikkita Damazim bor. Ha, Navra ikkitami? Bering. Bo'ldi, hozir aka, shuni olay, o'taman, ha. Ha, hozir o'taman. Nexia 2 dan boshladik. 2000 14-yil. 14-yilda ishlab chiqarilgan, o'rtoqlar, mana ko'ringlarchi. Nexia 2 so'raganlarga. Aka, краска si qanaqa buni? Краска si bor, 102. 102? Nechi foiz endi? 30 foizcha bor. Motor qanaqa bunda? Motor 1.6 люкс konditsioner. Motor 1.6 люкс, konditsionerlari ham bor. Ishlaydi? Ha? 100 foiz. Gazini quyib olsa ishlayveradi. Gazini quysa bo'ldi, ishlaydi deyishyapti. Страшный удар kaltaklar bo'lmagan, aka. O'rtoqlar, mana ko'ringlarchi, yurgani qancha? Yurgani 500 ming. 500 ming atrofida yo'l yurgan, o'rtoqlar. Metan, benzin Benzin, metan. yuradi, yumshoq balon. To'rtta balonlar, o'rtoqlar, mana salon holatlarini ham ko'ringlarchi. Люкс konditsioner variantidan, o'rtoqlar, 1.6. Qiziqqanlarga mana ko'ringlar, ana shu bagajini bitta ochib qo'yay. Mana shuni bitta ko'ray. Mana, o'rtoqlar, yuztalik temir gazlari, домкрат, ключ, запаска hamma yoq bor ekan, ha. Xo'p, ходовой larim, yurish turishlari ham yaxshi. Olishadi, minishadi. Aybi kamchiligi yo'q. Nechi pul deyapsiz, aka? Buni 3750 ga beraylik. 3700 50 ga. 50 ga berib olamiz. Berib yuboramiz. Naqd pul sanaganlarga. Oy- Sanaganlarga bank ham qilib beraveramiz. Variant ham bormi? Bor. Qancha Bank, puli? bank. Ha, bank qilib beriladi. 1200, 1300 puli borga bank qilib beraveramiz. Bank chiqadi. Bank chiqaveradi. Xo'p. Oxiri bo'ladigani 3750. Shunaqa. Oybek ustidan chiqdim degan o'sha 50 gini ham o'tib beraylik. O'tib beraman, Oybek Ha? kanalidan chiqib. O'tib beramiz, o'rtoqlar, 3700 dollar naqd sanaganga 2014, o'rtoqlar, Nexia 2 1.6 люкс konditsionerdan ma'qul kelsa, telefon raqam 50 50 kodi bilan 070 070 38 38 98. 98 raqamiga, do'stlar, bexijolat mana aloqaga chiqaverasizlar. Bozorda mana hozir ko'rdinglar, yonida 2011 da ham 3900 900 ga. Bizga pul zarurligi uchun 900 ga sotdi. Pul zarurligi uchun, o'rtoqlar, sotilyapti ekan. Ma'qul kelsa, mana aloqaga chiqasizlar. Xohlagan bo'lsangiz, olib kelib minib ko'rib tekshirib olishaveradi, aka. Bo'ldi. Notariusda bilib berishaveradi. Bo'ldi. Xo'sh, o'rtoqlar, mana bu tomonda Lacettini Gentra qilingan variantidan, o'rtoqlar, ko'rsatib o'tamiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan, страшный удар kaltaklar yo'q, aka. 1.8 motorda ekan, o'rtoqlar. Mana mashinamizni birinchi motor qismidan ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, motorlarda расход yo'q deyishyapti, страшный удар kaltaklar ham yo'q. O'rtoqlar, mana ko'ringlarchi, Lacettini Gentra qilingan dan qidirib yurgan akalarimiz diqqatiga mana bir qator ko'rsatib, tanishtirib o'tamiz, o'rtoqlar. Mana salon holatlari ko'rib tursa, salonlari ham umuman чехол полик, hamma yog'i joy joyida, monitorlarimiz bor. Mana rullarimizni ham ko'rib turibsizlar, ha? Ko'rik чехол larimiz ham yaxshisidan qo'yilgan. Metani bor, aka. Metallari bor, o'rtoqlar, benzin, gazga yuradi. Yuztalik metan gazlari и задний kameralarimizgacha bor ekan. Mashinamizni mana sakadiskalarigacha qo'yib, chiroyli qilib qo'yishgan, do'stlar. Xo'sh, mashinada bir so'm расход yo'q, olishadi, minishadi deyishyapti. Narxiga, o'rtoqlar, shu 6000 dollar kami bor deyishyapti. O'sha 5,5 atrofida naqd puli borlarga kelishtirib beramiz. Генеральный оформление chiqadi? Генеральный оформление muammosi yo'q. Bo'ladi deyishyapti. Hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. Ma'qul kelsa, telefon nomeri necha, aka? 99 kodi bilan 969 85 95. Shu nomerlarga, do'stlar, bexijolat mana aloqaga chiqaverasizlar. Xo'sh, o'rtoqlar, mana bu tomonda Nexia 2 ni tozasidan minaman degan akalarimizga 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Qancha yurgan edi? 83 ming bo'lay dedi. 83 ming kilometr bo'lay debdi, o'rtoqlar. Top toza. Bemalol xohlagan ustasini olib kelib, minib ko'rib tekshirib olishaveradi. Sons, o'rtoqlar, gibrid. O'rtoqlar, mana ko'ringlarchi. Gidravlika. Xo'p, простой gidravlika, o'rtoqlar, mana ko'ringlarchi. Xo'p, motor hali menimcha ochilmagan. Ochilmagan. Ha? Hali motorlar ochilmagan, o'rtoqlar, mana ko'ringlarchi. Xo'p, to'rtta yumshoq balon. Xo'p, salonlarni ham bir qator ko'rsatib qo'yaylik, o'rtoqlar, mana salonlarni ham ko'ringlarchi. Заводской holatda. Mana. Salon holatlari. Xo'p, yaxshi. Hali gaz ham o'rnamagan ekan. Benzinda yurgan, a? Faqat benzinda yurgan, o'rtoqlar, mana pollarni ham ko'rishinglar mumkin. Mana taglari. Hali gaz ham o'rnamagan. 2014. Xo'p, nechi pul deyapmiz, aka, buni? 4,5 bilan 5 o'rtasida kelishaveramiz. 4,5 5 o'rtasida 5000 kam bor deyapsiz, demak, a? 5000 kam bor, shu 4,5 bilan 5 orasida kelishtirib beramiz deyishyapti. Faqat naqdmi? Variantga yo'qmi? Variantga endi bir oyga bo'lmasa nimaga kelishib qo'yib bo'ladi. Mana shu ishonchli, mana shu hududda bo'lsa. Ha, shu atrofda bo'lsa, yetmay qolganiga biror oy yo'l qo'yib berib turamiz, a? Beramiz, beramiz. Xo'p, hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. Yo'q. O'zingiz nomingizdami? Yo'q, amakim nomida. Ha, general chiqaveradimi? Chiqadi. Salom alaykum. Generalni bo'laveradi deyishyapti, o'rtoqlar. Bemalol xohlagan ustangizga olib kelib, minib, ko'rib, tekshirib olishinglar mumkin. Xo'p, telefon raqami nechi? Ya, tanidim, Azamjon. Men tushunmay qoldim. Telefon raqam. Telefon raqamini aytaverman, Mahmudjon. 93lik hozir. 93lik. Hozir bir minut. Azamjon, to'xtab turing. Klient telefon qilyapti. 93 059 059 19 70. 19 70 raqamiga, do'stlar, mana bexijolat Chiqaradi. aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, yaxshi aka, bozoringiz bersin, xudo xohlasa aloqaga chiqishadi, o'rtoqlar, mana. Har tozasidan minaman deganlarga. Mana shu yerda ozgina пятно chasi bor ekan, ammo oz-moz. Lekin qolgan joylari toza deyishyapti. Bemalol xohlagan ustangizga olib kelib, minib, ko'rib, tekshirib olaverasizlar. Xo'p, oq kimdan buni? Sizlardami? Necha yili? Hozir. Olaman, aka, hozir. 15. Qancha yurdi? 15 206 ming yo'l yurdi, top toza. Xo'p, o'rtoqlar, mana yana bitta tozasidan. 2015. Ko'ringlarchi. Mana motor. O'rtoqlar, bu ham ko'rib turibsizlar, mana. Rul gidrolika 5 konditsioner variantidan. Xo'p. Balon diskalarimiz gazi bor a? Ustalik temirmi? Ustalik temir. Bu ham, o'rtoqlar, o'sha простой varianti. Mana salon holatlari. Xo'p. Mana ko'ringlarchi. Domkrat, ключ, hamma yoq bor. Eshikda ham шумка bor. To'rtta eshik шумка. Mana, o'rtoqlar, pastlari. Ustalik temir gaz, a? Mana, o'rtoqlar, ustalik temir gaz bilamiz. Nechi pul deyapsiz, aka? 5300 dan o'tib beramiz. 5300 kami bor. Generalni ham chiqaveramiz. Variantchi? Yo'q, variant chiqmaydi. Bir oyga yetmaganiga kelishamiz. Iloji boricha naqqa. Ha? Naqd, barter bor. Qancha bir? 4,5 orasi bitib qolmaydimi? 47 ga berganim. Ha. 4700 ga bermadingiz. Yo'q. 5 atrofida ekanda, ha? 5 dan ozgina o'tib beraman. 5 dan oz-moz. Demak, 4,5 bilan 5 orasida bitadi. Bitadi. 4700 ga oz-moz yurganga berib yuboramiz deyishyapti. Hujjatda muammo yo'q. Hujjat aka, xohlagan dokumentni chiqadi. General оформление bo'ladimi? Bo'laveradi. Bo'ldi. Telefon raqam 99lik 99lik 323 323 73 95. 73 95. Ha, xohlagan ustasi olib kelib, minib, ko'rib, tekshirib oladi. Tekshiraveradi. Пятно, рихтовка lar ham yo'q, ha? Рихтовка bor, aka, u крыло da. Крыло da, ha, рихтовка si bor ekan. Xo'p, yaxshi. Do'stlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar, mana oppog'idan minaman deganlarga mana oppog'idan tayyor ekan bular. Xo'p, yaxshi, ketdik. Sotamizmi, aka, buni ham? Necha yili? Ha? Xudo xohlasa bugun erta. 13 краска sichi? Nechi foiz? 30%. 13, o'rtoqlar, 30% краска si bor. Xo'p, motor ходовой lari yaxshimi, aka? Xo'p, mana ko'ringlarchi. Mana choklarimiz hamma yoq. Rul gidrolika bu ham. Ha, bo'ldi hozir. O'rtoqlar, mana 13 kilo, bu ham 14 mi? 15 mi? 15, o'rtoqlar, to'rtta yumshoq diskalarimiz bilan. Gazi bor a. Mana oynaklarimiz knopkada. Yurgani qancha, aka? 214 ming bo'ldi. 214 ming yo'l yurdi. Чехол poliklari hamma yog'i joyida, magnitofonlarimiz ham original a? Ko'tarib oling. Ha. Ko'tarib oling. Tepagami? Ha, bo'ldi. Videoregistrator ham bormi? Xo'p, pollari, домкрат, ключ, hamma yoq bor. Mana, o'rtoqlar, tagi. Xo'p, nechi pul, aka? 4600. Kam bormi? Variant barter, faqat naqdga. To'rtdan tepadami, aka, pastdami? Teparoq. To'rtdan Bermadim. Bermadingiz. To'rtni tepasiga ozmas yurganga beramiz, a? Hujjatlardan muammo kamchilik yo'q. Hamma yo'q. Генеральный оформление bo'ladi, muammosi yo'q. Bo'ldi, dehqonchilik demak, a? Foydalanish emas, o'rtoqlar, dehqon akalarimizdan ekan. Ma'qul kelsa, mana to'rga oz-moz tepasiga yurganga berib yuboramiz deyishyapti. Xohlagan ustasini olib kelib, minib ko'rib tekshiraveradi, aka. Telefon raqami nechi? 93. 93 kodi bilan 991 90 40. 991 90 40 raqamiga, do'stlar, mana aloqaga chiqishinglar mumkin. Aka bozorchi bersin, xudo xohlasa aloqaga chiqishadi. Do'stlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar. 2013. Xo'p. Yaxshi, o'rtoqlar, mana. Ketdik. Ko'rib turibsizlar. Qaysi bilan? Qoranimi? Bo'ldi, aka. Ha, bo'ldi. Hozir bo'lmasa mana shundan boshlayveraylik, bir chekkadan olib ketamiz. Necha yil, aka, buni? 97 Nexia bir, o'rtoqlar. 97-yilda ishlab chiqarilgan. Qanaqa motor, aka, bu? Sons трамблёр, o'sha kam расход idan. Ha, ikkalamiz. Oppa, mana. O'rtoqlar, расход yo'qmi? Yo'q, расход yo'q. Xo'p, простой da, ha? Простой. Xo'p, mana, o'rtoqlar, ko'ringlarchi. 97. Краска si endi bor, aka? Suv ichiga o'tmagan. Страшный удар kaltaklar yo'q. Benzin gazga yuradimi? Benzin gazga yuryaptimi? Yo faqat gazdami? Yo'q. Benzin gaz. Benzin gaz. Gazi temirmi? Temir, ha. Ochinchi. O'rtoqlar, oh, kalonkamiz ham bormi? Ha, bular olib qoladi. Ha? Xo'p, gazimiz bor. Pollari yaxshi, домкрат, ключ, hamma yoq bor. Xo'p, nechi pul deyapsiz, aka? 2800. Kami bor. 2800 dollar Kami bor. Kami bor. Nechi pul qilib beramiz, aka? Bo'ladi. Bozor bo'ldimi, bozor? Nechi pulga kirdi, aka? 20. 2100 ga bermadingiz. Demak, oz-moz qo'shganga 2,5 bo'lgan. Hozir o'tamiz. Demak, 2 bilan 2,5 orasida bitadi, aka. 2 bilan 2,5 orasida, o'rtoqlar, kelishtirib beriladi. Hujjatda muammo yo'q. O'zim nomimda. General chiqaveradi. Bo'ldi. Telefon raqam 93. 93 kodi bilan 494 494 82 82 83. 83. Shu nomerlarga, do'stlar, mana bexijolat xohlagan ustangizni olib kelib, minib ko'rib tekshirib, yoqsa, mana tepasida turib baraka qilib bo'laverasizlar, aka. Bozoringiz bersin, xohlasa aloqaga chiqishadi, do'stlar. Ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar. Xo'p, bu yoqda Nexia 2, mana qop qorasidan minaman deganlarga qani endi egasi qa ketdik. Sizlarmidi, aka? Nechi yili buni? 2009, a? Xo'p, mana motor, konditsioner, hamma yoq bor. Rullar gidrolika. Motor расход lar yo'qmi? Konditsioner ishlayaptimi? Ishlaydimi? 100%? Ha, gaz pazini ko'rib nima qilsa ishlaydi, a? Xo'p, mana, o'rtoqlar, mana bunaqa 5 yulduz diskalari bilan. Balonlari ham yaxshi. Salon mana, ko'ringlarchi, salonlari. Oho, qora mashina mazza tasdiqda. Ichini qaranglar, hammom. Люки ham bormi, aka? O'rtoqlar, tepada люки ham bor ekan, e. Qoyil. Gaz temiri? Ustalik temir gazlarigacha bor. Задний kameralarimiz bor ekan bu yoqda, o'rtoqlar. Nechi pul? 3200. Kam bormi? Bozor nechi pul qildi, aka? 2700. Bermadingiz. 800 ga berasizmi? Qanaqa? Ha? O'rtoqlar, mana 2700 ga berilmabdi. Oybek kanalidan ko'rib chiqdim deganlar 2800 bo'lsa berib yuboramiz, aka. Hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. Mabodo bir 2000 puli borga ham chiqaveradimi? Yetmay qolganiga endi. Bir oyga, o'rtoqlar, 2000 puli borlar mana bir oyga uzog'i yetmay qolsa yo'l qo'yib beramiz deyishyapti. Hujjatda muammo yo'q. Генеральный оформление bo'ladi, aka. Telefon raqam 97lik 97 kodi bilan 372 372 87. 87 72 raqamiga do'stlar, mana 2009 Nexia so'raganlarga ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar, 2800 bo'ladi. Xo'p, yaxshi aka, bozorni bersin, xudo xohlasa aloqaga chiqishadi. Xo'p. Ketdik. Lasetti kimdan edi? Sizdanmidi? Necha yili? 249 yurgan. 2012, 249 ming yo'l yurgan. Краска si tozami? Top toza. Пятно, рихтовка lar ham yo'q. Yo'q, faqat gol sappa joyida necha краска tekkizgan joyi bor, ketmayapti. Ha, bo'ldi. O'rtoqlar, mana ko'ringlarchi. 6,5 kam olyapman, ko'rib chiqqan dehqon. Dehqonniki. Xo'p, motorda расход lar yo'qmi? Yo'q, hamma yo'q. Xo'p, balon diskalarimiz. Ha, kuziga do'stlar balonni almashtirib yuborar ekansizlar haqiqatdan mana. Salon holatlarini ko'ringlarchi. Salon. 249 ming yo'l yurgan. O'rtoqlar, mana краска larni ham toza deyishyapti. Почти. Gazimiz bor. Yaxshi. O'rtoqlar, mana ko'ringlarchi. Aka, nechi pul puliga? 6,5 deyapman, kelishaveramiz. 6,5 ming kami bor. 2012 a? Faqat naqd Ha, naqd. Va variantdan bormi? Yo'q, pul kerak. Faqat naqd. Misol uchun bir 4 ming puli borga bir 2 oyga ham yo'qmi? Yo'q, naqd. Bo'ldi, tushunarli. Faqat do'stlar, naqd puli bor, aloqaga chiqasizlar. 6dan tushib beramiz a? Yo'q, 6dan tushmaymiz. 59 qilishdi, tirikchilik qiladiganlar bergan. 6 ga berasiz ekanda demak. Ha, Kelishamizda. Qani siz nomingizdan kelsa kelishamiz, ko'ramiz. Bo'ldi. 6 atrofida bitadi aka. Ha, 6dan. 6 atrofida kelishtirib beriladi do'stlar. Kelasizlar, minib ko'rib, ha, yoqsa mana tepasida turib baraka qilib olsa, hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. O'zimni nomimda hamma yo'q. Генеральный chiqaveradi. Генеральный штраф ini to'layman desa beraman. Bo'ldi. Kelishib olinadi. Bo'ldi. Штраф iga do'stlar javob desa qilib beraveramiz. Bo'ldi. Telefon raqam? 93 93 570 570 55 33. 55 33. Shu nomerlarga do'stlar bexijolat mana aloqaga chiqaveradi. Shahrixonni mashinasi ekan. Краска si toza dedik a? Toza. Bo'ldi. Aka, bozor bersin, xudo xohlasa Hop, aloqaga chiqishadi. Xo'p. Nexia 2 ham sot Oybeguz kanali. Oybeguz. Oybeguzmi? Ha. Bo'ldi, ko'rib turaman. Ana shundan chiqadi aka. Moli bozorini ko'rib turaman. Ha. Sotamizmi aka? Necha yili? 2010. Краска si? Kapotda jijja bor. Kapotda. Qolgan joyi tozami? Bo'ldi. Mana shu bitta kapotda bor. Oldi butunmi yo oldidan chemononga ham o'tganmi? Butun. Butunmi? Xo'p, motor Yaxshi. Расход lar yo'q. Yo'q. Konditsioner ishlaydimi? Ishlamaydi. Ishlamaydi. Xo'p, ko'rsatib olish kerak ekanda, ha? Bir qator, lekin mana o'rtoqlar, ko'rsatib olar ekansizlar. Balon qancha yurdi aka bu? 296 500. Qancha? 296 500. 296 ming atrofida yo'l yuribdi o'rtoqlar. Eshigida mana shu yerda ozgina qirib olingan joyi bor ekan. Azi bor a? Ustalik. Yuztalik temir. Temir balon. Ya, запаска dan ham kiradi. Bor. Bor. Генерал chiqadimi aka bu? Chiqadi. Chiqadi. 600 nomerlarda o'rtoqlar, mana генерал ni ham chiqadi deyishyapti. Mashinada ham kamchilik yo'q, olishadi, minishadi. Nechi pul deyapsiz? 4500 kam. 4500 dollar kamaytirib beramiz. Yilini necha dedik? 2010. 2010. Xo'p. Bozor nechi pul qildi? 4000. 4000. Naqd. Bermadingiz. Siz yurib qolsa beramiz. 4 tepasiga ozmas yurganga variant barter yo'qmi? Yo'q. Faqat naqd. Bo'ldi. O'rtoqlar, 4000 tepasiga yurganga beramiz deyishyapti. Генеральный chiqadi, a? Telefon raqamingiz? 93 93 kodi bilan. 264 264 82 82 80. 80. Shu nomerlarga do'stlar mana bexijolat aloqaga chiqaverasizlar.